bayramingiz. Tabrik etaman. Ko'ngli bo'sh, samimiy odmi jonlarim. Farishtadek go'zal, qalbi oq chaman. Madaniyat xodimi, qadrdonlarim. Sahnada bulbuldek tili bol bo'lgan. Goh yulduz, millioner, goh qirol bo'lgan. Hayotda kamtarin, qaddi dol bo'lgan. Madaniyat xodimi, qadrdonlarim. Kultura это дивный свет. Она сияет, как алмаз. Пусть свет великого искусства не покидает ваших глаз. Kasbimiz ulug' kasb, nolimaymiz hech. Garchand boylik bog'in dorimaymiz hech. Men ham kasbdoshingiz, xorimaymiz hech. Madaniyat xodimi, qadrdonlarim. Elga havas qilib uylar qilgansiz. Uylardan orttirib to'ylar qilgansiz. Xalqini ma'naviy boylar qilgansiz. Madaniyat xodimi, qadrdonlarim. Пусть муза ходит неотступно. Всегда за вами по пятам. Признание и вдохновение я от души желаю вам. Halol mehnatingiz xirmon bo'ladi. Qadringiz sarbaland osmon bo'ladi. Betashvish yashashga imkon bo'ladi. Madaniyat xodimi, qadrdonlarim. Siz boysiz, hattoki boylar havasda. Yorug' yuzingizga oylar havasda. Allohim qo'llasin har bir nafasda. Madaniyat xodimi, qadrdonlarim. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Yurtda qadri baland bo'lgan madaniyat va san'at xodimlari. Hurmatli san'atsevar muxlislar hamda ustoz san'atkorlar. Добрый день, дорогие друзья. Здравствуйте, уважаемые гости. Здравствуйте, славные работники культуры, коллеги, гости и друзья. O'zbekiston Respublikasi Madaniyat va San'at xodimlari kuni deb ta'sis etildi. Ushbu qutlug' sana barcha ijodkorlar uchun alohida tantana qilinishi quvonchlidir. 15 апреля празднуют свой профессиональный праздник представители всех сфер культуры и искусства, которые несут людям просвещение. Артисты, библиотекари, солисты и музыканты, актеры, специалисты клубной системы и кинематографии, сохраняя и развивая культурный облик народа, его нравы, его говор и уклад. Madaniyat bu ko'zgu, millatning urf-odatlari, ma'naviyati, ma'rifati, azaliy qadriyatlaridan biridir. 15 aprel sanasini O'zbekiston Respublikasi Madaniyat va San'at xodimlari kuni deb e'tirof etilishi ham biz madaniyat va san'at xodimlari hayotidagi eng muhim voqealardan biri bo'ldi desak xato qilmagan bo'lamiz. Bizga berilgan imkoniyatdan san'atsevar xalqimizga madaniy va ma'naviy oziqa berayotganimizdan faxrlanamiz.
Работники культуры и искусства – единственные, кто организует и проводит свой праздник самостоятельно. Bugun kasb bayramlarini nishonlayotgan barcha madaniyat va san'at xodimlarini, hamkasblarimizni tabriklashdan shodmiz, baxtiyormiz. Bayramimiz muborak bo'lsin. С праздником. Madaniyat va san'at xodimlari kuni munosabati bilan tabrik uchun so'z Navoiy kon metallurgiya kombinati Xodimlari kasaba uyushmasi kengashi raisi Isroil Qurbonovich Rahmatovga. Assalomu alaykum, hurmatli kombinatimiz mehnatkashlari, shahrimiz mehmonlari, bugungi tadbirimiz ishtirokchilari. Haqiqatan mana shahrimizning eng ajoyib bir san'at saroyi Farhat madaniyat saroyida sizlar bilan biz bayramlarning eng asosiy yaxshi bayramimiz madaniyat va san'at xodimlari kunini nishonlash uchun sizlar bilan to'planib o'tiribmiz. Shu fursatdan foydalanib, sizlarni tabriklashdan oldin ruxsatlaringiz bilan kombinatimizning rahbari O'zbekiston qahramoni Qondiq Sanoqulovichning tabrigini o'qib bermoqchiman sizlarga. Shunday ulug' kunlarda sizlar bilan birga O'zbekiston Respublikasi madaniyat va san'at xodimlari kunini ko'taringi kayfiyatda nishonlamoqdamiz. Bu esa Prezidentimizning qarori bilan 2021 yilda 15 aprel sanasini madaniyat va san'at xodimlari kuni deb atalishini nishonlashini belgilab berganligi bizga yana bitta bayramimizni ko'payganligini bildiradi. Shu fursatdan foydalanib, sizlar va sizlar orqali barcha kombinatimizda faoliyat olib borayotgan madaniyat va san'at xodimlarini kasb bayrami bilan chin qalbimdan samimiy tabriklaymiz. Hurmatli yurtdoshlar, shuni alohida ta'kidlash o'tish joizki, keyingi yillarda mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar va bunyodkorlik ishlari xalqimiz qalbida bugungi kunga shukronalik, kelajakka umid va ishonch tuyg'ularini tobora kuchaytiryapti. Bu o'zgarish va islohotlarni amalga oshirish mamlakatimiz rivojida Siz madaniyat va san'at xodimlarini ham o'rni beqiyosdir. Albatta, kombinatning har bir quvonchli kunlari va bayramlari siz aziz madaniyat va san'at sohasi vakillarisiz o'tmaydi. Sizlar doimo konchilarning yaxshi kunlari, bayram tantanalari va boshqa tadbirlarida birga bo'lib, qalblarga ko'tarinkilik bag'ishlaysizlar. Albatta, butun mamlakatimizda bo'lgani kabi Kombinatimizda ham madaniyat va san'atni rivojlantirish, ishchi xodimlarning madaniy hordiq chiqarishlari, bo'sh vaqtlarini maroqli o'tkazishlari, madaniyat saroylari uylarida o'zlarining qiziqqan sohalari bo'yicha shug'ullanishlariga alohida e'tibor qaratib kelayotganligi barchamizga yaxshi ma'lum. Bugungi quvonchli lahzalarda 50 ming kishilik Navoiy kon metallurgiya kombinati jamoasining tarixiy sana va Umum xalq bayram shodiyonalarini ko'taringi ruhda o'tkazishda soha fidoilarining alohida o'rni borligi faxr bilan e'tirof etamiz. Shu ma'noda zamon talabi darajasida faoliyat olib borayotgan barcha madaniyat muassasalari, bolalar ijodiyot uylari faoliyati, bibliotekalarimiz tahsinga loyiqdir. Ularda biz 150 ga yaqin badiiy havaskorlik jamoalari va to'garaklar faoliyat olib bormoqda. Farhat madaniyat saroyining baxtli bolalik, shirin, marvarid, san'at va estrada raqs ansambllari, sado doirachilar ansambli, oltin vodiy madaniyat saroyining atlas studiyasi, hamda afsona raqs ansambli, uchquduq madaniyat saroyining yeles vokal guruhi, ritm, sitora raqs ansambllari, zafaroboddagi yoshlik madaniyat majmuasining zebo shok raqs guruhlari, nurobod Madaniyat saroyining debyut va oforin raqs guruhlari va boshqa ansambllarimiz nafaqat viloyatimizda balki respublikamizda ham ma'lum va mashhurdir. Kombinat madaniyat muassasalari ijodiy jamoalari orasida o'tkazib kelinayotgan Qizilqum san'at g'unchalari, Qizilqum ovozi, Qizilqum ohanglari an'anaviy tanlovlari kombinatda madaniyat sohasida olib borilayotgan ishlarning tashrif
qog'oziga aylandi desek ayni haqiqatdir. Mana yaqin kunlarda mana may oyining boshida yana Qizilqum san'at qunchalarida 800 dan ortiq ishtirokchilar qatnashishi kutib, mana bugungi kunda qizg'in tayyorgarlik olib boryapmiz. Sizlarning fidokorona xizmatlaringiz doimo davlatimiz va kombinat rahbariyati tomonidan munosib rag'batlantirib kelmoqda. Jumladan Muhiddin Kenjay mana zalimizda o'tiribdi. El yurt hurmati ordeni bilan Sirjon Janahmedov Shuhrat medali bilan Firuza Musayeva Do'stlik ordeni va Marina Xaritonovlar Shuhrat medali bilan Sherzod Davronov Nihol davlat mukofoti va ko'plab insonlar kombinatning konchilik shuhrati ko'krak nishonlari bilan taqdirlanganligi buning isbotidir. Qadrli do'stlar, sizlarni yana bir bor O'zbekiston Respublikasi Madaniyat va San'at xodimlari kuni bilan chin samimiy muborakbod etamiz. Barchangizga mustahkam sog'lik, oilaviy baxt-saodat, farovonlik, madaniyat va san'at sohasida iqtidorli yoshlarni tarbiyalash yo'lidagi mas'uliyatli ishlaringizga ulkan muvaffaqiyatlar tilaymiz. Kombinat bosh direktori Qondiq Sanoqovich Sanoqulov. Shu bilan birga o'zim nomidan, kasb uyushmasi nomidan mana jamg'armamiz rahbari Suqrob Rustamovich o'tiribdilar. Suqrob Rustamovich tomonidan madaniyat va san'at xodimlari kuni bilan mana shu yerdagi barcha qatnashchilarimizni olaylik, mana shu Farhodga kirib borishdan tortib to mana bibliotekamizdagi yoshlar ijodiyot uyidagilar hammalaringizni mana shu kasb bayrami bilan tabriklamoqchimiz. Sizlarga katta rahmat aytamiz. Boshimiz yerga yetguncha ta'zim qilamiz. Sog' bo'linglar doimo. Bizni kombinatimizni bugungi muvaffaqiyatlari sizlarsiz hech qanday bir tasavvur qilib bo'lmaydi. Shuning uchun qilayotgan mehnatlaringizga katta rahmatlar, tasannalar aytamiz. Bundan keyin kam bo'manglar. Bizni qo'limizdan kelgancha sizlarni nima deydi, qo'llab-quvvatlab turamiz. San'at va madaniyat va san'at xodimlari kuni bilan yana bir bor tabriklaymiz. Sog' bo'linglar. Bayramlaringiz qutlug' bo'lsin. Endi bayramga quruq kelmaganmiz. Mana kadrlarimizga navbat beramiz. Endi sovg'alarimizni da mukofotlarimizni topshirishga ruxsat berasizlar. Rahmat. Navoiy kon-metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyati, Navoiy kon-metallurgiya kombinati jamg'armasi davlat muassasasi ma'muriyati va MGMK xodimlari kasaba uyushmasi kengashi raisining qo'shma qaroriga asosan Navoiy kon-metallurgiya kombinatidagi ko'p yillik fidokorona mehnati hamda O'zbekiston Respublikasi madaniyat va san'at xodimlari kuni munosabati bilan quyidagi xodimlar taqdirlanadilar. 3 darajali konchilik shuhrati ko'krak nishoni va belgilangan miqdordagi pul mukofoti bilan Rahmatov Oybek Tashpolatovich, Farhod madaniyat saroyi direktor o'rinbosari. Mansurov Bahodir Rahmatullayevich, Farhod madaniyat saroyi jamoa rahbari. Bashorat Abdurashidovna, Oltin Vodiy madaniyat saroyi, artist vokalchisi. Diva Dildora Xushvaqtovna, Nurobod madaniyat uyi jamoa rahbari.
Navoiy kon metallurgiya kombinati faxriysi unvoni va belgilangan miqdordagi pul mukofoti bilan Kalivatova Yuliya Sergeyevna, Uchquduq madaniyat saroyi jamoa rahbari. Kulova Firuza Kurbonovna, Yoshlik Madaniyat Sport Markazi, badiy rahbari. Kon metallurgiya kombinati jamg'armasi davlat muassasasining faxriy yorlig'i va belgilangan miqdordagi pul mukofoti bilan G'aniyev Anvar Barnoyevich, Farhod madaniyat saroyi baletmeysteri. Arshiva Komila Boltayevna, Farhod madaniyat saroyi jamoa rahbari. Mamatov Shavkat Axtamovich, Farhod madaniyat saroyi dirijori. Viloyat madaniyat boshqarmasining tashakkur nomasi bilan quyidagi xodimlar taqdirlanadi. Hamidova Nargiza Salohiddinovna, jamg'arma boshqarmasi madaniyat va sport faoliyatini tashkillashtirish guruhi rahbari. Berdiyev Husniddin Ravshanovich, Farhod madaniyat saroyi ovoz operatori. Yana bir marta hammalaringizni tabriklaymiz, sog' bo'linglar, bayramlaringiz muborak bo'lsin. Мы хотим поздравить всех, кто каждый праздник дарит людям радость и хорошее настроение. Всех, кто своим неиссякаемым вдохновением наполняет незабываемыми впечатлениями любой день нашей жизни. Всех, кто руководит и организует мероприятия, верно служит культуре и щедро отдает свой талант и мастерство людям. Мы вам искренне говорим: с праздником нас! Ha azizlar, madaniyat inson hayotining mazmuni. San'atsiz hayot vahshiylikdir deganlaridek, madaniyat va san'at xodimlari tomonidan tashkil etiladigan turli tadbirlar, shou va konsert dasturlari insonga zavq bag'ishlaydi. Biz ushbu kech sizlarga ana shunday zavqli va yorqin lahzalarni tilaymiz. Marhamat, sizlar uchun Nihol Cholg'u orkestri o'zining retro kuylarini hadiya etadi. Dirijor 3-darajali
Konchilik Shuhrati medali sohibi G'ayrat Madulayev. Thank you.
Guarda fuori già mattina, questo è un giorno che ricorderai. Alzati in fretta e vai, c'è chi credente non ti arrendere. Korunu suyup kazonga bostuğu ötürüm ben kuman ye. Ye boboycan, hamma kigen. A biz boğda bazım kuletken idik de. A boğda nima gen borin? A çokır hammana bazımdan aşırge kuletik de ye. A kanı kanı kilinler, aile ne idigen canlar? E çal, utken yili abirgen Irak dubbizni yukatıp koydum de. O boğar, salma böyle de bu yeminle. Zargardan oldum
tilla üzük yonimga keldi ko'zi suzuk qo'y gumoning ko'zi suzuk men olmadim dupingni voy voy olganlar bilsin dupingni qo'y gumoning ko'zi suzuk qiz olmadim dupingni voy voy olganlar bilsin dupingni olganlar bilsin dupingni hep men olgandim dupingni endi bayramga bir ismalar qo'yib olaylik dugona jonlar qoshimni daro demang osmada qaro qildim sevaman jondan demang maqsadingizni bildim sevaman jondan demang yo maqsadingizni bildim qaramayman sen tomon ertaga bo'lar yomon qaramayman sen tomon ertaga bo'lar yomon mani yorim bog'bonim qo'ymaydi sizni omon qoshimni qaro demang osmada qaro qildim sevaman jondan demang yo maqsadingizni bildim sevaman jondan demang yo maqsadingizni bildim ay dugon acholizga atalgan qo'shig'izni bitta eshitaylik xo'p bo'ladi ha bale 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 qo'yinga tushing bale seni ko'rgan yigitlar bo'lib qoladi dali bu yonga tashlab o'ynang bu yonga tashlab o'ynang orqa sochiz jamalagin yon boshga tashlab o'ynang davradagi cholimni uyda ko'ring holini davradagi cholimni uyda ko'ring holini qarigana bilasiz cholginamni holini ha bale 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 uyinga tushing bale ha bale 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 uyinga tushing bale qo'limda tilla uzuk yor o'zim aylanay yorimni ko'zi suzuk yor o'zim o'rgilay Üzüm kız tuzu yar üzüm örgülen Aman amana bilsin yar üzüm aylanay Yakşı zamana bilsin yar üzüm örgülen Yengi Uzbekistan'da yar üzüm aylanay Toy üstüge toy bilsin yar üzüm örgülen Thank you.
tinch bo'lsin to'abad elning duosi bu yurtda bor saodat boshda xumosi jannatlardan nishona bog'u daryosi yangragan shoh tarona shodlik navosi yalli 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 keling do'stlar yalli yalli birga kuylaymiz yalli yalli aytib shirin so'zlar yana kuyni kuyga ulaymiz yalli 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 keling do'stlar yalli yalli birga kuylaymiz yalli yalli aytib shirin so'zlar yana hammaga baxt tilaymiz Ulug' bor el muhtojga qo'l cho'zgan doimo buyuk kelajakka bog'lab bel tanlagan yo'lidan qaytmas aslo sadoqat muruvvat mehr oqibat o'zbek degan nomga egiz go'yo ajdodlar qoldirgan ilm ma'rifat qalblarga berar ziyo Keling do'stlar, yalli yalli birga kuylaymiz. Yalli yalli aytib shirin so'zlar, yana kuyni kuyga ulaymiz. Yalli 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 keling do'stlar, yalli yalli birga kuylaymiz. Yalli yalli aytib shirin so'zlar, yana hammaga baxt. Yalli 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 keling do'stlar yalli yalli birga kuylaymiz yalli yalli aytib shirin so'zlar yana kuyni kuyga ulaymiz yalli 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 keling do'stlar yalli yalli birga kuylaymiz yalli yalli aytib shirin so'zlar yana hammaga baxt tilaymiz If the squad ain't with me, then it ain't right. Ay, ay, ay. And I never quit, and I quit and never went. I thought about what I wanted, and you were on my lips. Remember when I was in the desert with no love, no cactuses, just us. It's tearing up my heart
столом, у нас без этого нельзя. И всем по чарочке нальем, и станет жизнь так хороша. А песню так мы заведем, а песню так мы заведем, что запоет у нас душа. Спеть бы, да чтоб еще не раз, плясать бы, так повелось у нас. А жизнь прожить, да чтоб не маяться, а полюбить так не раскаяться. Спеть бы, да чтоб еще не раз, плясать бы, так повелось у нас. А жизнь прожить, да чтоб не маяться, а полюбить так не раскаяться. И наших милых матерей, и дом, и первую любовь. И льется песня, как река, она легка и глубока. Шумит веселье там и тут, шумит веселье там и тут. Оно не станет для следов. We'll be right back.
We'll be right back.
sochadi. Muhtasham saroy bizlarga eshigini ochadi. Do'stlarning ko'yi yangrasa, tinmaydi qarsaklar. Mehnat va ijod qilmoqlik dildagi istaklar. Farhod do'stlik saroyidur, Farhod bag'rim ochar bizga. San'at bilan hadya etar shodliklarni hammamizga. Farhod do'stlik saroyidur, Farhod bag'rim ochar bizga. San'at bilan hadya etar shodliklarni hammamizga. Седых козылком вырос чудо-дворец. Он слияние пламенных душ и открытых сердец. В зале не найти грустных лиц, смех и шутки слышны. Нет на нашей сцене границ, здесь всегда все равны. Раскрыты двери для друзей, прохлада звезды вечных Кызылкум дворцу с небес благоволят. Фархад мы слышим, сердце стук, Фархад нам радость подарил. Фархад творение наших рук, Фархад нас всех объединил. Ertaklar yurtu bu saroy, buloqlaring toza. Undagi yorqin yulduzlar har yonda ovoza. Hech qanday sarhat bilmaydi millat yoshlari. Hofiz sozanda raqqosa sahna bu yoshlari. Farhod do'stlik saroyidur, Farhod bag'rim ochar bizga. San'at bilan hadya etar shodliklarni hammamizga. Farhod do'stlik saroyidur, Farhod bag'rim ochar bizga. San'at bilan hadya etar shodliklarni hammamizga. Azizlar, shuning bilan madaniyat va san'at xodimlari kuniga bag'ishlangan bayram dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi. Biz barcha ijodkor ahliga mustahkam sog'liq, oilaviy xotirjamlik va kelgusi ishlarida baland parvozlarni tilaymiz. На этой прекрасной ноте наш концерт, посвященный Дню работников культуры и искусства Республики Узбекистан, подошел к концу. Мы еще раз поздравляем от всей души всех работников культуры, крепкого здоровья, вдохновения, неисчерпаемой энергии, творческого поиска и новых достижений. С праздником вас!